Bu oila mutatsiyaga uchragan, sadist va ketma-ket qotillar bo'lib, aqliy salohiyatdan mahrum. Ular ko'pincha insest, qarindoshlararo jinsiy aloqa bilan shug'ullanishadi va yillar davomida odam o'ldirishni va ularni yeyishni sevishadi. Chunki hayot tarzida kannibalizmni afzal ko'rishadi. Hammaga salom, men Jasur, siz xarizmatikdasiz. Albatta, ko'pchiligingiz noto'g'ri burilish filmlar seriyasini eshitgan yoki ko'rgan bo'lsangiz kerak. Bu film bir guruh omon qolganlar va G'arbiy Virjiniya o'rmonlarida yashovchi kannibal oilasi haqida hikoya qiladi. Ular omon qolganlarga qarshi haqiqiy do'zax ovini boshlashadi. Ularni tutib haqiqiy qirg'in uyushtirishadi va bosh qahramonlarni go'sht maydalagishdan o'tkazishga harakat qilishadi. Ammo qahramonlar bu yovvoyi sadist oilaga qarshi kurashib, tirik qolishlari kerak bo'ladi. Lekin ehtimol ko'pchiligingiz bu qotillar oilasining to'liq tarixini bilmaysiz. Ular har bir film qismida paydo bo'ladi va dahshatli qon to'kishlarni amalga oshiradi. Yoshligimda shaxsan o'zim birinchi marta bu filmni ko'rganimda badanlarim jimirlab ketgan. Har doimgidek savol beraman. Kannibalizm, ya'ni odamxo'rlik asosan nimadan kelib chiqadi? 1. Diniy marosimlar va e'tiqodlar tufayli. 2. Ocharchilik va omon qolish zaruratidan. 3. G'alaba uchun. Ya'ni yaqin bir a'zosini o'ldirgan bo'lsa, kimnidir seni go'shtingni yeyman deb maqsad qo'ygan bo'lsa, shu sababli. 4. Genetik o'zgarishlar va irsiy kasalliklar. Qaysi javob to'g'ri? Albatta, shaxsiy fikringizni kommentariyaga yozing. Bugungi rolikda men sizga noto'g'ri burilish filmlar seriyasidagi haqiqiy qotillar oilasining to'liq tarixini aytib beraman. Shuningdek, filmga ilhom bergan, ko'rinishi bilan odamlarni qo'rqitgan, Amerikadagi tanazzulga uchragan oila haqida ham gaplashamiz. Lekin video boshidayoq sizga kichkinagina iltimosim bor. Mehnat zo'r videolar zo'r, lekin negadir natija past bo'lyapti. Sizdan kerakli narsa videoga like bosib va kanalga obuna bo'lish xolos. Va qo'ng'iroqchani bossangiz yangi videolarni birinchilardan bo'lib kuzatasiz. Agar obuna bo'lgan bo'lsangiz boshladik. Ko'pchiligingiz bilasiz, ko'plab filmlarda tomoshabinlarni yanada qiziqtirish uchun haqiqiy voqealarga asoslangan degan yozuv qo'shiladi. Bu film ssenariysi qandaydir hujjatlashtirilgan voqealarga tayanib yozilganligini anglatadi. Lekin aynan ushbu hikoya haqida gap ketganda, men hech qanday aniq tarixiy fakt yoki real voqeaga asosni topa olmadim. Shunga qaramay, filmda haqiqiy hayotga o'xshaydigan ayrim tafsilotlar bor. Biroq bu film yaratuvchilari bu tafsilotlarni ataylab qo'shgan deb bo'lmaydi. Film ssenariy muallifi Alan McElroyning aytishicha, uni bu filmga ilhomlantirgan voqea shaxsiy hayotida sodir bo'lgan. U Ohaiyodagi uyidan Nyu-Yorkka uchadigan samolyotga ulgurish uchun yo'lga chiqqan, biroq katta tirbandlikka tushib qolgan. 14 soatlab yo'lda qolib ketmasligi uchun u xaritaga qarab, orqaga qaytadi va kichik-kichikka yo'lga buriladi. Shu yo'l orqali u tirbandlikdan aylanib o'tishga muvaffaq bo'ladi va aynan o'sha lahzada eng dahshatli film franshizasi uchun g'oya tug'ilgan. Eshitib turibsiz, lekin unchalik qo'rqinchli ko'rinmayapti, to'g'rimi? Lekin shoshilmang, eng dahshatlisi hali oldinda. Shunga qaramay, film ssenariysidagi ayrim detallar muallifning shaxsiy voqeasi bilan o'xshashlik qiladi. To'g'ri, uning voqeasi unchalik qo'rqinchli ko'rinmasligi mumkin, lekin haqiqat bilan bog'liq ayrim o'xshashliklar bor. Ammo keling, hammasini boshidan boshlab tushuntiray. Whittakerlar oilasining haqiqiy hikoyasi. Bu dahshatli oila haqidagi voqea AQShning G'arbiy Virjiniya shtatida, Charleston shahridan 120 kilometr narida joylashgan Watt nomli kichik bir qishloqda boshlanadi. Bu yerda butun sivilizatsiyadan uzilgan g'alati hayot tarziga ega oila yashaydi. Ular ota-onalari yoki boshqa qarindoshlari haqida deyarli hech narsani eslamaydi. Gapirishlari hayvonga o'xshaydi. Ba'zida g'ir-g'ir tovushlar, ba'zida esa it vovullashni eslatadi. Ular ham jismoniy, ham ruhiy nuqsonlarga ega va o'zlarining genetik muammolari yaqin qarindoshlar bilan turmushdan kelib chiqqanini anglamaydilar. Bu dahshatli tarix egizak aka-ukalardan boshlangan. Ularning genetik nosozliklari haqiqiy fojia bo'lib, ayrim a'zolarni insondek aloqa qila olmaydigan holatga olib kelgan. Ularning muloqoti xastalikdan aziyat chekayotgan odamning shivir-shivir gaplari bilan itning vovullashiga o'xshaydi. Tashqaridan qaraganda buni tushunib bo'lmasdek tuyuladi, ammo ular bir-birlarini bemalol tushunishadi. Agar ularga nimadir yoqmasa, darhol baqirishadi. O'sha noqulaylikni ochiqchasiga bildiradilar. 2004-yilda bir hujjatli film ijodkori ushbu oilani ziyorat qilgan. U bu oilani bir necha itlar bilan birga tor, xarob kulbada yashayotganini ko'radi. Ammo bu tashrif unga iliqlik keltirmagan. Aksincha, bu g'alati oilaning ilk reaksiyasi uni qurollar bilan qo'rqitish bo'lgan. Ular o'z hududlarini tashrif buyuruvchilardan, ayniqsa kulish yoki hayron bo'lish uchun kelganlardan himoya qilish ko'ringan.
Jurnalistning so'zlariga ko'ra, bu unutilgan va qo'rqinchli hududga kirib borgach, u dahshatli ko'rinishga ega insonlar bilan to'qnash kelgan. Ularning ko'zlari turli tomonga qaragan, o'zini tutishlari g'alati. Ba'zilari esa itdek hurib undan qochib ketgan. Shunga qaramay jurnalist bu oila bilan do'stona aloqa o'rnata oldi. Aynan shu voqeadan so'ng Whittakerlar oilasi butun dunyoga mashhur bo'lib ketdi. Garchi bu voqea film bilan bevosita bog'liq bo'lmasa-da, ya'ni bu voqeani filmga majburiy bog'lash mumkin emas, lekin baribir juda qo'rqinchli, sirli va qiziqarli hikoya. Ayniqsa film va bu oilaning o'xshash tomonlari haqiqatan ham e'tiborga loyiq. Shunday bo'lsa-da, aniq aytish mumkin. Noto'g'ri burilish filmi go'yoki haqiqiy voqealarga asoslangan degan gap faqat mish-mish. Bu afsonani endi bemalol inkor qilish mumkin. Film hech qanday aniq bir voqea asosida yaratilmagan. Albatta, film voqealari va Whittaker oilasi hayotidagi ayrim tafsilotlari o'xshash bo'lishi mumkin, lekin ular hech qanday tarzda to'g'ridan-to'g'ri bog'lanmaydi. Shunchaki men ushbu rolikni tayyorlashdan oldin sizga G'arbiy Virjiniyadagi bu aqldan ozgan oilaning haqiqiy hikoyasini so'zlab bermoqchi bo'ldim. Chunki ular film voqealariga ozgina bo'lsa-da o'xshab ketadi. Endi esa Odditlar oilasi haqidagi hikoya. Bu oilaning hikoyasi uzoq. 1951-yilda boshlangan. 2-may kuni noma'lum ota-onalar oilasida Maynard Oddit ismli bola tug'iladi. U Odditlar oilasining otasi va noto'g'ri burilish filmlar seriyasidagi asosiy yovuz qahramon. U film xronologiyasiga ko'ra birinchi marta 5-qismda, ya'ni yosh holatida, so'ngra 1 va 2-qismlarda keksaygan holatda paydo bo'ladi. Afsuski, noto'g'ri burilish film xronologiyasi chalkashib ketgan. Buni to'g'ri tushunish uchun filmni to'g'ri tartibda ko'rish kerak. Ya'ni aslida hammasi 4-qismdan boshlanadi. Agar to'g'ri holda tushunishni istasangiz, kommentariyaga shunchaki xronologiyani bilmoqchiman deb yozib qoldiring. Agar ko'pchilik qiziqsa, men bu haqida to'liq video tayyorlayman. Endi esa keling yana o'z mavzuyimizga qaytamiz. U aynan birinchi 6 filmda asosiy antagonist sifatida ko'rsatiladi. Maynard tug'ilganidan keyin uning shaxsiy hayoti haqida deyarli hech qanday ma'lumot bo'lmagan. To o'sha vaqtgacha, ya'ni Dalila ismli ayolga uylanmaguncha. Taxminlarga ko'ra Dalila bilan aka-singil bo'lishgan. Dalila filmlarda to'g'ridan-to'g'ri ko'rinmasa-da, 2-qismdagi bir suratda uning obrazi paydo bo'ladi. Ularning birga yashagan yillarida Dalila Maynarddan 5 nafar farzand ko'radi. Ular Pa, Ma, Birko'z, Tishara va 3 barmoq deb tanilgan. Bu 5 mutant avlod keyinchalik o'z farzandlariga ega bo'ladi. Ularning oilasi esa doimiy qarindosh urug'lar o'rtasidagi nikohlar, ya'ni doimiy insest, shuningdek radioaktiv chiqindilar bilan zaharlangan daryo suvidan ichish oqibatida dahshatli tarzda deformatsiyaga uchraydi. Bu suvdan butun oila bemalol ichishni odat qilgan edi. Buning oqibatida ularning yangi avlodlari fizik va ruhiy nogironlikka ega bo'lib tug'iladi. Ko'pchiligi jismoniy og'riqni his qilmaydigan mutatsiyaga uchragan bo'ladi va eng dahshatlisi kannibalizm. Odamxo'rlik ularning oilaviy an'anasiga aylangan. Bu iflos va yovuz nasl bir-biridan tug'ilgan. Aka-singil, ota-ona hammasi aralashib ketgan. Natijada har bir tug'ilgan bola tobora dahshatliroq ko'rinishda dunyoga keladi. Ularning aqliy salohiyati esa tobora pastlashib boradi. Vaqt o'tib noma'lum sababga ko'ra Dalila vafot etadi. Biroq ba'zi manbalarda aytilishicha, u o'z farzandlari tomonidan yeb yuborilgan. 1974-yil o'rmon ichida 3 barmoq, Birko'z va Tishara ismli aka-ukalar o'z onalarini yeb yotgan holda qo'lga olinadi. Bu hodisa filmning 4-qismida aks ettirilgan. Ular ruhiy kasalliklar shifoxonasiga joylashtiriladi. Biroq keyinchalik ular u yerdan qochishga muvaffaq bo'lishadi va yo'ldagi boshqa ruhiy bemorlarni ham ozod qilishadi. Shundan so'ng keyingi 20 yil davomida ular G'arbiy Virjiniya o'rmonlarida yashab, o'rmondagi boshqa odamlar bilan oziqlanib yashashda davom etishadi. Endi esa hikoyaning boshiga qaytamiz. Dalilaning o'limidan so'ng Maynard yolg'iz qoladi. U mutantga aylangan farzandlarini yakka o'zi tarbiyalashga qaror qiladi. Bu orada esa Pa ismli farzandi ulg'ayib o'zining bolalariga ega bo'ladi. Shuningdek, Paning aka-ukalari va opa-singillari ham tug'iladi. Ularning hammasida mutatsiya va og'ir jismoniy deformatsiyalar bor edi. Lekin bir payt Maynard tushunib yetadi. Bu kattalashib borayotgan oilani yolg'iz boqish imkonsiz. Shunday qilib u oilasini bir muddatga tashlab, jinoyat sodir etish uchun jo'nab ketadi. Jinoyat davomida u noma'lum bir insonni o'ldiradi va bu uchun qamoqqa tushadi. Biroq keyinchalik u qamoqdan qochishga muvaffaq bo'ladi. Shundan so'ng butun Odditlar oilasi G'arbiy Virjiniyaning o'rmonidagi alohida bir hududga ko'chib o'tishadi. Ular u yerda yo'llarida uchragan har qanday odamni o'ldirib, ularni yeyish orqali omon qolishga harakat qilishadi. Har bir qurbonning tanasidan o'zlariga esdalik olib qo'yishadi. Odditlar bolalari tarixi Maynard va Dalila Odditning birinchi o'g'li Pa. Filmning 2-qismida bosh antagonist sifatida ko'rinadi.
Uning opa-singil va aka-ukalari esa uch barmoq, Tishara, ya'ni pila tishli, bir ko'z va Ma. Keyinchalik Ma Paning rafiqasiga aylanadi. Ikkalasi birgalikda yana farzand ko'radi. Yangi uch barmoq bu safar u oyog'ida 3 ta barmoq bilan tug'iladi. Afsuski, Pa va Ma filmning ikkinchi qismida halok bo'ladi. Qisqa jangdan so'ng ular daraxt yordamida urib o'ldiriladi va tanasi bo'laklarga bo'linib ketadi. Keyingi asosiy antagonist Tishara esa bir ko'z va uch barmoqning katta akasi hisoblanadi. Shuningdek, u oiladagi eng katta va eng kuchli mutant bo'lgani uchun oilaning rasmiy yetakchisi sanaladi. Eng qizig'i shundaki, Tishara, ya'ni pila tishli yoshligida ruhiy kasallar shifoxonasida yashagan. O'sha paytlarda u yuziga temir niqob taqishga majbur bo'lgan. Sababi u devorga tishlarini charxlashni yaxshi ko'rgan. U ulkan jismoniy kuchga ega edi va kamondan juda aniq otardi. Shunga qaramay, u birinchi filmning oxirida halok bo'ladi. Shundan keyin u faqat sequel va prequellarda paydo bo'ladi. Ya'ni oldingi voqealarni ko'rsatadigan va hikoyani boshiga qaytaradigan qismlarda. Ammo bu gapni uning ukasi uch barmoq haqida aytib bo'lmaydi. Uch barmoq bu film seriyasidagi asosiy antagonistlardan biri bo'lib, barcha 6 ta filmda paydo bo'lgan yagona obrazdir. U aqldan ozgan kulgusi, dahshatli qiyofasi va har filmda o'zgarib boradigan yuzi bilan mashhur. Знаешь что? Мне надоело. Видишь? Я тебя не боюсь. Так что иди к черту. Eng asosiysi, u 3 ta aka-ukalardan eng aqlli va eng ayyoridir. U odamlar uchun muhandis darajada tuzoqlar o'rnatadi va ovda aniqlik bilan ishlaydi. Biroq u 3-filmda yakuniy tarzda o'ldiriladi. Temir ilgak bilan iyagidan uriladi va shunday qilib butun seriyadagi hayoti yakunlanadi. Endi faqat prequellarda paydo bo'ladi xolos. Bu hali hammasi emas. Ikkinchi filmda yillar o'tib uch barmoq kichkinasini, yangi o'g'lini tarbiyalaganini ko'ramiz. Unga tuzoqlar o'rnatish, ov qilish, odamlarni o'ldirish kabi yovuz ishlarni o'rgatgan. Ammo bu bola tajribasizligi sababli tezda o'ldiriladi. Boshini kesib olishadi. Bu esa uch barmoq kattasining g'azabini qo'zg'otadi va u o'ch olish uchun haqiqiy qirg'in boshlaydi. Endi esa uchinchi aka bir ko'z haqida. U Odislar oilasining a'zosi. Tisharaning ukasi, ammo uch barmoqdan katta. U 4 qismda ko'rinadi, lekin birinchi filmda o'ldiriladi. Tomoshabinlar uni qo'rqinchli tashqi ko'rinishi va o'z ko'zini o'zi yulib, oilasining ko'z o'ngida yeb qo'ygani bilan eslab qolgan. Va nihoyat ikkinchi filmda ko'rinadigan bir juft aka va singil haqida. Ular ham kannibal oilasining a'zolari bo'lib, Paning farzandlari, ya'ni Maynard Odisning nabiralari hisoblanadi. Singlisi haqida shaxsiy hayotidan ma'lum bo'lgan yagona narsa, u G'arbiy Virjiniya o'rmonlarida ulg'aygan. Bu yerda o'z hududlariga kirib qolgan har qanday odamni o'ldirib yeb qo'ygan. U oiladagi eng dag'al, rashkchi va shafqatsiz a'zolardan biri sifatida esda qoladi. Akasining ismi Meyer. U singlisiga nisbatan xotirjamroq, lekin baribir kannibal qotil sifatida tanilgan. Afsuski, uning hayot haqida ko'p ma'lumot yo'q. Faqatgina shunisi ma'lumki, u singlisi bilan jinsiy aloqada bo'lishni yaxshi ko'radi va boshqalar yaqinlik qilayotganda ularni kuzatib, yashirincha onanizm bilan shug'ullanadi. Ammo bu aka-singilning hikoyasi o'ta dahshatli tarzda yakun topadi. Ular filmning ikkinchi qismida dinamit portlashi natijasida halok bo'ladi. Xullas, film chalkashdek ko'rinadi. Birinchi filmda o'ldirilganlar 4-filmda yana paydo bo'lishi mumkin. Bu prequel deb ataladi. Ya'ni avvalgi qism personajini vahimasini saqlab qolish uchun tarix gavdalantiriladi. Agar video qiziqarli bo'lgan bo'lsa, like bosing demoqchi edim. Agar qiziq bo'lmasa, shu joygacha ko'rarmidingiz? Har doimgidek gapim bor, yo haqiqatda video qiziq bo'ldi yoki mehnatimni qadriga yetdingiz. Demak, siz ham qadrlashimga arziysiz. Siz tanib olishim uchun kommentariyaga charchamagin deb yozib qoldingiz, shu orqali sizni tanib olaman. Demak, hozir siz bilan xayrlashamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Siz bilan Jasur va Xarizmatik kanali bo'ldi.